Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga kirsovunning siz bilgan va bilmagan foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Terining sal tirnalgan, tilingan joylaridagi yaralarga kirsovun surish orqali infeksiya xavfini bir muncha kamaytirish va bitishini tezlashtirish mumkin. Lat yegan joyga muz qo'yilsa yoki kirsovun surilsa, ko'karishning ham, shishishning ham oldini olish mumkin. Kirsovun virusga qarshi ajoyib vosita hisoblanadi. Tumovda yoki hatto grippning boshlang'ich bosqichida paxta bo'lagini kirsovun eritmasiga botirib, burun bo'shliqlarini yuvish kerak. Chipqon chiqqanda unga har xil miqdorda olingan va qirg'ichda qirilgan kirsovun, piyoz va shakardan iborat aralashmadan surib bog'lab qo'yish kerak. Yaxshisi buni kechqurun amalga oshirgan ma'qul. Ertalabgacha yara toza bo'ladi. Oyoqlarda zamburug' paydo bo'lsa, zararlangan joyni kirsovun bilan yuvish va qurigandan keyin yod surtish kerak. Bundan tashqari zamburug' kasalligini oyoqlarni bir hafta davomida har kuni ertalab va kechqurun kirsovun bilan yuvish orqali ham tuzatish mumkin. Soqol olishda yoki depilyatsiya qilishda terini bezovta qilishdan saqlash uchun qimmatbaho krem va gellar sotib olish shart emas. Bu amallardan keyin terini kir sovun bilan bir marta yuvib tashlashning o'zi kifoya. Shaxsiy gigiyena vositalarini, taroq, machalka, tish cho'tkasi zararsizlantirish uchun kir sovundan foydalanish mumkin. Ularga kechqurun sovun surtib qo'yib, ertalab esa yaxshilab yuvish kerak. Mutaxassislar buni hech bo'lmasa 3 oyda 1 marta amalga oshirishni tavsiya qiladi. Boshni 1 oyda 1-2 marta kir sovun bilan yuvish juda foydali. Yuvib bo'lgandan keyin limon sharbat yoki sirka bilan chayqash kerak. Sochlar qalin va sog'lom bo'lib o'sadi. Qazg'oqlar yo'qoladi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.